Voy, Farhod, tushunmadim. Jigar, mashinani zo'rini bosib olibsizmi? Manga qara, nomeri ham boplab qo'yibdi-ku. 077 Jojo. Ha, jigar, bir yoshlikdan katta bo'lgan o'rtoqlarim bilan hazillashib debsiz-da, a? Sirkdagi hayvonlar qorni och qolgan edi. Qornini to'yg'izish uchun tomosha ko'rsatib o'ynaydi. Lekin hozirgi paytda ayrim bir do'stlar, agar ularni do'sti bo'lsa, yonidagi og'aynisini kiyib olgan kiyimiga, cho'mchigidagi puliga kerak bo'lsa, haydab olgan mashinasiga qarab yonida rol o'ynayapti. Tushunmadim. Katta bola bo'lganingda tushunib olasan. Mani boradigan joyim bor edi. Ko'rib xursand bo'ldim sanlarni. Sog' bo'llaring. Yaxshilikda ko'rishaylik. Aytgancha tufli, holi seni tashlab ketaman. Odamlarni yarmi sen qoqilganingda aytgandim-ku deydi. Yarmisi g'alaba qozonsa men buni bilardim deydi.